Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Endigina 19 ga kirgan Nargizani o'zi tanigan, birga maktabda o'qigan O'ktamga fotiha qilishdi. 2 yosh baxtiyor, sarxush onlardan go'yo osmon va falakda uchib yurishardi. To'y kuniga ham sanoqli kunlar qoldi. Qanday qilib eng chiroyli kelin bo'lsam ekan? Nima qilsam tillarda doston bo'ladigan kelinchak bo'laman degan o'ylar uni tinch qo'ymasdi. Shunda unga dugonalari ko'zini, qoshini, labini tatuaj, ya'ni igna bilan chizdirishni maslahat berishdi. Qo'ygin shu dahmazani, tabiiylikka nima yetsin? Alloh bergan husning bor. Qanoat qilsang-chi deydigan qo'shtirnoq ichida ahmoq yo'q. Shunday qilib Nargiza go'zallik saloniga keladi va balki peshonasida shum qismat bitilgandir, lekin qanoatni Allohim bekorga berib qo'ymagan. Salondagi mutaxassisning asablari taranglashib turgan bo'ladimi, nima bo'ladi-yu, igna Nargizaning ko'ziga kirib ketadi. Un ko'zi butunlay ko'rmay qoladi. Kuyov ham rossa o'z qobig'iga o'ralib olgan nomardroq bola ekan. Ko'r xotin bilan yashamayman deb to'yni bekor qiladi. Tasavvur qiling. Nargiza yaxshi oilaning erka, mag'rur qizi edi. Endi ayting, qanday yo'l tutgan bo'lishi mumkin? Yo'q, adashasiz. U eng ojiz odamlar tutadigan yo'ldan ketib qoldi. Tangrim insonga bergan eng ulug' ne'matga joniga qasd qildi. Alloh bergan chiroyiga qanoat qilmay, johil dugonalari so'ziga kirib, ochilmasdan turib xazon bo'ldi. Endi xulosa o'rnida aytadiganlarim, balki men fikri qoloq, zamondan ortda qolgan insondirman, lekin nima keragi bor shunaqa sun'iy chiroyni? Qizlar, yaxshilab o'ylab fikr qilinglar. Tabiiylikka nima yetsin axir? Sizlar bir go'zal oilaning go'zal kelinchagi bo'lasizlar.